Bloomdan yangilik do'stlar ko'pchilik so'rayotgan edi va Bloom foydalanuvchilar orasida 1 million dollar tarqatayotganligini aytyapti. Ya'ni airdropga qo'shimcha bonus, ya'ni Dogus'ta ham oldinroq bo'lgani kabi, yanglishmasam 2.5 million dollar foydalanuvchilarga tarqatgan edi. Kim vazifa bajargan bo'lsa, bu Bloomda ham shunaqangi holat bo'lyapti. Xullas, sizlar ham xabardor bo'lishingiz uchun, o'tkazib yubormasligingiz uchun videoni tayyorlayapman. Do'stlaringizga ham tarqating, ular ham qatnashib qolsin. Albatta 1 million dollardan qanchadir summani qo'lga kiritishlari mumkin bo'ladi. Bu juda ham oson. Nima qilishimiz kerak? Albatta oldiniga Bloom asoschilaridan birini video murojaatini eshitishimiz mumkin. Друзья, знаю, что некоторые из вас полюбили квесты, так вот, особенно с призами. Совсем скоро внутри Bloom запустится квест по участию Bloom Free Open League. Призовой фонд для пользователей 1 миллион долларов. Буквально сегодня, через, может быть, час, а может быть, чуть раньше. В общем, проверяйте Bloom в ближайшее время, и где вы сможете разделить призовой который предоставляет Tom Foundation. Ванна Клаймс, албатта, Юрин Болмаги, Отамас, Ва Мюрда. Birinchi tem vazifalarni bajarishga kirishishimiz mumkin. Bu yerda shunchaki birinchiga start bosamiz va bajardik hisob albatta. Keyinchalik endi Mint Norman Beige degan tugmaga start bosamiz va bu yerdan ham yana Norman Beige start tugmasini bosib qo'yamiz. Bo'ldi, buni ham deyarli bajardik desak ham bo'ladi. Uchinchi endi eng asosiy albatta vazifa bu yerda Boost Bloom in Open League nima degan xullas yozilgan, bunga ham start bosamiz. Va bizda bizga Tonkeeper hamyonini ochishni taklif qiladi. Tonkeeper hamyonini yotganimizdan so'ng biz xuddi oldinroq TapSwap'da bo'lgani kabi bu yerda qandaydir tranzaksiya amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni TapSwap'da biz 5 dollarmi qanchadir dollar to'lagan edik. Bu yerda atiga 0.05 ton, ya'ni hozirgi kursda 27 sent biz hamyonimizga tashlaydigan bo'lsak, biz o'sha 1 million dollarlik aksiyada, ya'ni konkursda desak ham bo'ladi, qatnash imkonimiz mavjud bo'lar ekan. Transaksiyani amalga oshirganimizdan so'ng claim tugmasini bosamiz, 1000 o'sha tokenlar bizga beriladi. Ko'pchilik aytadi, o'sha transaksiya ko'p vaqtdan buyon amalga oshirilmayapti deb yozganlar ham mavjud, ya'ni kimdir 1 kundan buyon, kimdir 2 kundan buyon transaksiya amalga oshirilmayapti deyapti. Bilmadim, kimda har kimda har xil bo'lishi mumkin. Kimdadir o'sha 5-10 daqiqa ichida, kimdadir 24 soat ham kutayotganlar mavjud ekan. Sizda qanday vaziyat bo'layotganligini albatta kommentariya yozib qoldiring, yoki bo'lmasa siz bu muammoni yechgan bo'lsangiz, buni ham muammoni yechimini ham kommentariya yozib qoldiring boshqalarga ham foyda bo'lishligi uchun. Bo'ldi, claim bosganimizdan so'ng biz hamma vazifalarni bajarib bo'lgan hisoblanamiz va bemalol o'sha 1 million dollarlik konkursda, aksiyada biz bizga qanchadir o'sha summalar tegishini, berilishini kutsak ham bo'ladi. Va bundan tashqari bizni kommunitimizga ham qo'shilib qo'yishingizni tavsiya etaman. Ya'ni bu kommunitilar, ya'ni guruhlar nimaga kerak? Bloom ichidagi sizni ishlagan summalaringizga 10% qo'shimcha qo'shib berishlari mumkin bo'ladi. Shuning uchun ssilkalarni opsiyonida qoldiraman. Bunga ham kirib qo'yishingizni tavsiya etaman. Xullas, ushbu airdroplardan taassurotingiz qanday, qancha pul ishlashni kutyapsiz? O'sha hamsterdan bo'ladimi, Bloomdan bo'ladimi, TapSwap'dan bo'ladimi? Bular haqida ham kommentariyada fikringizni, yoki bo'lmasa savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, savollaringizni bemalol yozib qoldirishingiz mumkin.